Ro'zador odam, mushk, bu degani atir, sepishligi makruh emas, ro'zani ochmaydi, sepsa bo'laveradi. Bu haligi atir sepsa bo'lmaydi deydiganlarga tegishli. Og'ziga sepmaydi, to'g'rimi, badaniga sepadi. Atir sepmasak, issiqlik kunda noqulay bo'lsa kerak menimcha. Bu birinchi masala. İkincisi, ro'zador odam misvak ishlatishi mumkin. Lekin o'sha misvak ishlatganda mulki qonaydigan bo'lsa, yo og'zi qonaydigan bo'lsa, uni yutib yuborib bo'lmaydi. Shuning uchun og'zidagi tupurgini to'plab turib ham yutib bo'lmaydi. O'zi odatdagi namni yutsa bo'ladi, lekin tupurgini to'plab turib yutib bo'lmaydi. Tishlar qonaydi, shuni ham yutib bo'lmaydi. Lekin masalan, tahoratda og'zimizni chayqadik, suvni tashadik. Jedangi yutungimiz keldi. Og'zimizda shu tahoratdan nami qolgan. Uni zarari yo'q uni. Chunki og'zni nami hisoblanadi. To'liq tashab olgandan keyin. Xo'p, ro'zador odam qon topshirishi mumkin. Ro'zasiga hech qanaqangi zarari yo'q. Agar qon oldirayotganda yoki birovga qon berayotganda shu ro'zasini ochib oladigan darajada holdan qolmasa. Shu sharti ham borlik. Lekin shu qon topshirishlik bilan holdan toyib, yiqilib tushib, endi yemasa bo'lmaydi, ro'zasini ochib oladigan darajada bo'ladigan bo'lsa, u odam qon topshirmasligi kerak bo'ladi. Ro'zador odam qayd qilishligi. Qayd qilishda agar u odam o'zi ixtiyoriy qayd qilsa, ro'zasi ochiladi. Agar o'sha qayd qilish o'zi kelib ketadigan bo'lsa, o'zi ichkaridan kelib ketdi, majbur kelib ketdi, u insonning ro'zasiga hech qanaqangi ta'sir bo'lmaydi. Sigaret chekish, tamaki, nos, bularda ro'za ochiladi. Endi hamma biladi buni, lekin ro'za ochilish masalasini ham endi bilib qo'ygan yaxshi. Ro'zani qasddan buzish eng katta gunohi kabiralardan biri hisoblanadi. Ro'zadorligini bilib turib, yo yevordi, yo ichvordi, yo eri xotinlik qildi. Bu eng katta gunohi kabira hisoblanadi bu. Xudo saqlasin. Bilmasdan yesa-ichay desa, payg'ambarimiz alayhissalomda hadislari bor. Payg'ambarimiz alayhissalom hadislarda aytadilarki, kim agar bilmasdan ro'zador odam yesa ichsa Alloh uni taomlantirgan bo'ladi dedilar. Bu degani hech qanaqangi ro'zadorligi esida yo'q odam har qancha yesa ichsa uni ro'zasiga hech qanaqa zarar yo'q. Faqat esiga tushib ketganda og'zida narsa bo'lsa o'sha zahoti tashlash kerak. Yutib yuborib bo'lmaydi. Agar yutib yuborsa ro'zasi buzilib qoladi. Xudo mehmon qilgan, Xudo taomlantirgan bo'ladi.